Assalomu alaykum qarindoshlar. To'rim lozim buyurishlik darsimizga xush kelibsiz. Bu bizningki 17-sinf dars. Bu sinf darsimizda biz shu Groovy scriptdan, ya'ni test runnerda oldingidan biz test runnerni o'rgangan-ku. Project nachay. Shu Groovy scriptdan biz yozgan. Oldingi sinf darsimizda test runner orqali qanda shu propertyni xos mulkidan qanda sonliq ma'lumot ilishni o'rgangan. Masalan, bu test case ga test suite'dan qanda buning sonliq ma'lumoti qanda name degan US O'zbekistondan qanda qisqartirilmasini olgan tushunami? Buni mang'ilsaq mana US ni chiqarib turdi. Endi bu ham qanday qilib mush mazmunni, mush value ni qiymatini, ya'ni property dagi mush value ni o'zgartirish. Buni get property value ni o'rgandik shunaqo. Endi biz mushni test runner orqali o'zgartirishni o'rganamiz. Bu intayin oddiy. Ya'ni test runner masalan biz mush o'zimizning test case'dir-ku. Mush test case-ku. Yo'q, men testing test case ekanman. Bu Groovy script test case'da. Biz mush test case turib, bu testing case'ga ma'nodan oldik shunami? Endi biz mush o'ziningki chunki bizning o'zimizning test case'dan chiqib test suite'ga chiqdik. Test case'dan test suite'ga chiqdik. Ondan test suite'dan ondan test case kirdik mana ismini test case deb. Ondan mushning get property ni oldik. Emsa bugun qanday qilaylik deganda mushu country info bag'u mang'uzay O'zbekistonning uchurg'i mushuni olmoqchiman. Bu qayerda aytsanglar? Mush test step bag'u. Mush country infoning nimasida? Propertiesida. Propertyning bu nima? Bu response bu. Qarasak mana response. Mana mushu response'dan mushunga erishmoqchi biz hozir. Okay? Das keldik. Test login faqat o'qib birda. Test runner test case o'zimizning test case'dan chiqdik. Agar mushu o'zimizning ishlikdan olmasak, chiqmanda yozishning hojati yo'q. Bevaslam get property value desek bo'ldi. Mishadilar get property value deymiz. Masalan, ma'ning birasining property namoyish bo'lsa, hozir men ma'nodan chiqib, miyadan ag'ashqa boshqa bir test case o'g'acha chiqyapman. O'zimning test case'dan nega chiqaman? Test suite chiqaman. Groovy test suite degan ma'noga chiqadi. Endi bu test suite'dan-chi agar men test suite chiqmoqchi bo'lsam qanday qilaman? O'sha project chiqaman. Projectdan ma'noga kiraman, olmishiman, o'xshash. Test suite buning ichidan qaysi test case'ga? Test case'ning ismini miyaga yozamiz. Kvadrat tirnoq. Uning ismi test case. Men xohlagan biz test case deb ism qo'yib oldik. Buni o'zgartirsak ham bo'ldi. Test case. Endi mush komanda nega keldi? Mana mishagish keldi hozir. Buningdan nima kiramiz? Ham test deb kiramiz. Test steps. Bu test stepsning ismi nima? Country info deb qo'yibdik-ku. Country info. Ham mush test stepdan get property value kiraman. Get property value. Nimasining qiymatini olmoqchi? Response. Bu avtomatlashtirish. Ya'ni nimaning qiymatini desangiz, ma'ni olmoqchiman, ma'ni chiqarmoqchi. Undasa, ma'ni bir ma'lani clear qilib deb ma'ni mang'izay. No such property dedi. Response
get property value country info'da response test case test suite ama test cases ama bu uyutmuşadım mana çıqırıp berdim mana bunu mesela miyada oqsaq log.info desek aydan çıqırıp berdi mana tozlaydi mana shu chiqirib berdi buni nima qilib turay control yan ikkisiz command Mac ishlatayotgan bo'lsanglar command yan to'siqni bossanglar bunda nima qildi command shaklida agar Windows ishlatayotgan bo'lsanglar control yan to'siqni bossanglar bo'ldi slash endi masalan set property value kelaylik hozir men get property value qildik-ku birining qimmatini oldik-ku endi set property value desek masalan mush country ning qanday men bu test case'ni yozib bermay masalan ma test case'dan ma testing ning qanday ma testing ning properties'da qarasang mana property mi yadi-ku testing ning properties'da country'ni France deb deganman mush France'ni Japan'ga o'zgartmoqchi miyadan qo'l bilan o'zgartmayman hozir miyadan avtomatiklan mishada o'zgartmayman biz hozir mush test case'ni shu o'g'achqa biz malni yozmasak ham bo'ldi chiqmasak ham bo'ldi biz boshlandi test runner o'zimizning olam ichida shunaqa test runner buni get başta value'sini topaylik get property value ismi nima country shunami country Şigirmişkide nima bor xatolik bor deydi country get property imloga diqqat qilmasanglar error at country test runner test case'ni tushunib qoldim test case chunki mana bir test case o'zimizning test case'ni yozmasak bo'lmaydi mush test case'ning ichida boshqa groovy script endi mushunda qilsakmi mana tap bir France'ni buni qimmatini o'zgartmoqchiman test runner test case get property and bu yerga o'zgartirish uchun ham set property value deymiz set property value set property value nimaga o'zgartiraman countryni Japan'ga menga qaranglar menga mana Japan o'zgardi. Endi set value orqali qana property'ning qimmatini o'zgartirish mushu test runner bilan qana o'zgartimiz. Bu eng darsimizning mushagicha tushunmay nuqta olsa, asli qancha shakl qoldirib qo'yamiz. Rahmat.